Assalomu alaykum barchalaringga. Mana bugun men tvorogli, murabbolli pirog tayyorladim. Buni ko'rib sizlar baho berasizlar. Buni ketadigan masalliqlarimiz gilosli murabbo. Mana bir dona tuxum, 150 gram margarin, tvorog, un, shakar va bir piyola qatiq ketadi. Ozgina masalamiz bilan yashirin pirog tayyorlaymiz. Unga tvorogni solamiz. Bu yerda ko'proq edi. 400 gram tvorog solib, 200 gram shakar solib, yaxshilab buni aralashtirib, tindirgani qo'yib qo'yamiz. Ko'tarovlarni ezib-ezib maydalab o'ramiz. Endi margarinimizni eritib buni qo'yib, unga yana qatig'imizni solib, yaxshilab ilab olamiz. Unga bir dona tuxum chaqib, 200 gram shakar solib, yaxshilab yana ilab olamiz. Endi unga un solamiz. Chayning suvida solamiz, yarim qoshiq. Yaxshilab uni mayin holda ilab olamiz. Yana quyuqam bo'lib ketmasa, suyuqam bo'lmasin, dushuq holda tayyorlab olamiz. Buni mistimizga, qolipimizga quyib olamiz. Qolipimizni avval tagiga yog' surtib olamiz. Va margarinni surtib qo'ydim. Buni tekislab yoyib olamiz. Buni ustiga tekis qilib tvorogimizni solib chiqamiz. Shakarlarni shimib tayyor bo'lib qolgan. Endi buni 200 gradusga pechimizga 30 minutga qo'yamiz. Bungacha biz shimimizni tayyorlab olamiz. Endi chanamra bo'yimizga piyolashak suv quyib, bunga jel yasalamiz. Yaxshilab qaynatib olamiz. 20 minut qaynatiladi. Mana tayyor bo'ldi, qo'ydik. Pirogimizdan chiqqandi. Quyib uni 20 daqiqaga muzlatkichga qo'yib qo'yamiz. Mana pirogimiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham shirin va mazali chiqdi. O'zlaring ko'rib baho beringlar. Va albatta, uyda o'zlaring ko'ringlar. Ozgina masalliq bilan juda tez tayyor bo'ladigan pirogimiz.